kichkinagina uchastkadan baribir kattaroq uchastka yaxshi deb o'ylayman. Uchtepaga kelganmiz o'rtoqlar. Ko'rib turgan 608 sotixli uchastkamiz egalari tomonidan sotuvga qo'yilgan. Oldida keng zaxvat joylar bor. Ko'rganlaringdek mahallamizni ko'ryapsizlarmi? Tinch, katta, keng mahalla. Uchastkamizni bitta ko'rsatib o'tamiz, narxini oxirida aytib o'tamiz. Xo'p, darvozaxonamizdan kirganimizda o'rtoqlar kenggina katta yo'lagimizni ko'rishimiz mumkin. Bu yog'imizga 3 ta 4 ta avtomashinamiz bemalol sig'adi va o'rtada, hovlimiz o'rtasida bu yog'imiz yashil maydonimizni ko'rishimiz mumkin. Ketma-ket binolarimiz joylashgan bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, hovlimiz burchagida bu yog'imizda yozgi oshxona ham, letniy kuxnyamizni ko'rishimiz mumkin. Bu yog'imizda ham alohida oilaviy dam oladigan joy qilib qo'yishdi, tarchalar bilan va bu yoqda ikkinchi xodimiz ham bor, uyimizga kiradigan. Sizlar bilan binolarimizni bitta-bitta ko'rib o'tamiz. Xo'p, uchastkamizni ko'rganlaringizdek, oldida keng katta zaxvat joylari ham bor o'rtoqlar. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, egalar startiga $380 ming narx aytishyapti. Yana kelishiladigan joyi bor. Pastdagi raqamlarni qoldiramiz, bog'lanib baraka qilishinglar mumkin. Lokatsiya Telegram kanalida.